Ekranga kelyapti, mana shundan beradi. Abdurahmon aka, ko'tman, agar shunaqa o'ynayman desangiz, Toshkentga sig'maysiz. Sizni borib Qozog'istonni katta cho'liga borib o'ynatish kerak. Voy bila. Voy, Eldor uratishga, lekin yaxshi bola. U ko'rinmadi, Latif aka, u ko'rinmadi. Lisaga Bola 450 dan- hali olmabdi, iflos. Kim? Latif aka mamti Audi. Ha, og'alar, 450 talik bormi, akalar? Bormi 450 ta? Yo, og'alar. Va telefon nimaga qizib ketyapti? Bolalar, kim biladi? Telefon qizib ketyapti. Nima qiziydi? Bilmayman, jalab, qizib shunaqa qizib, jalab, menga hozir ekran shunaqa borib, xirra ko'rinyapti. Anavisi. Anaqa. Eldorni ko'tiga qaratib qo'y telefon. Qanday davom tushib ketdi. Tamom, boboy, Ha, boboy. shunaqa Latif aka. Ey, Jaska, Latif akamga layk bostirib beraman degan ekansiz. Aldab ketibsan. Rahmatli, yaxshi inson, man u insonni hurmat qilaman. Любой vaqt kelsin meni oldimga. U tirik rahmatli deb bo'lmaydi, jin. Odamgarchiligi bor u insonni. Qalbi toza. Bitta uraylik. Assalomu alaykum, ang. Bostirib. Cho'pinglar bilan. Eldor, gapirib tur. E, bizdagilar yozyapti, Jaska. Telefoningning ichidagi bo'lar bo'lmas приложения larni o'chirib yuborasan ekan. Aha. Ay, Bitta o'chiraymi? Birinchisi TikTok. Bitta TikTok tursinmi? Bir Yo, dona uni TikTok. o'chirasan. O'g'li, shunday qilmasam onangni ishoninglar, pizziz qizib ketgan telefon. O'zi o'chiraman deb 15 mi, turaman. 16 mi? 16, aka, 16. E, 16. Men chiroyligimni ko'rmayapsizmi? 16, qarang, 16 da turgan. Yo'q. Bola. 16 TikTok, men sizlarga aytyapman, alo aloga qo'lda ya bu yoqqa 16 yaxshi, lekin TikTokka 16 yaramaydi. 14 eng zo'ri. Ha, ko'rdik. 14 eng zo'ri. Azim akam padarka. 14 meni xunuk qilib tashlabdi-da. 14 meni Mana xunuk. man 14, mana shu 14. Vashshi g'im demaydi, uni rabataga. Meniki ham 14 mana TikTokda. 16 ni olganimdan beri qizlar ko'payib ketdi. 14 ta kam edi. Shuning uchun 16 da farqli. Chiroyli qilib tashlar ekanda bu. Odam tandoq betida dog'lar ketdi. Bo'lyapman. Eldorga. Eldor, sen nimada o'tiribsan? Samsung. Ana. Eldorga farqi, Samsungda ham chiroyli ko'rinadi. Bir o'g'lar o'chiraman, ichida daxuya video bo'lib ketganda. Daxuya video bo'lib ketganda. Hammasi 30 aka zo'rma. Хотя бы keshlarini ham tozalab turasanmi ora-orada? Man agar hech narsaga tushunmayman. Ey, Telegramga kirasan. Telegram kirib, Nasruga kirsang, o'sha yerda kesh bor. O'sha yerdan bitta bozasan, очистить qilib. U ham bir 20-30 gigabayt bo'lib ketgandir. Jag'a, alaykum assalom, soat 600. Yo'q, bu hech Toshkent qilmasam bila. Bo'lmasam bila, pagoda sovuq bilasiz. Shunda o'tiribman. Bugun issiq ham bo'lmadi. Unaqa. Sardorga yordam deydi. Endi Adelaga o'zinglar yordam beringlar, menga yozmalaring. Bor, o'sha yerda o'tir. Agar Men o'chiraman, hozir yordam berib kelaman. Ha, pompalog'i borar ekan. Biz ведущийmiz. Bu balog'a bunday qiling. Sizga eng zo'ri, eng zo'ri og'ajon maslahat. Bir 500 ga заправка shu anavi kun tagin, urum tagin ertaga efir ochib olib o'tiravering, og'ajon. O'zi efir ochaman по-любому. Yanada aktiv bo'ladi-da. Ya, aktivini sikib Ana bitta o'chirib tozalayinda. O'llaga tinchim ketyapti. Bitta efir Tozala, biz birga bir o'ynaymiz ana pompalog'ini. Eldor, Tamam. Tushir, tush cho'g'ida, tush. Так, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Братым, Эгер Сыдык мени кара, Сыдык угуп. Желаниядан ойнойбуз. Өзү кыла ала турган желанияны берсин. Мен дагы өзүм кыла ала турган желанияны берем. Качып кетсе Сыдык нахуй. Хорошо. Көтүңдү айырайм, Сыдык. Мен качып кетсем, Сыдык, сен мени айыр. Түшүндүңбү? Ekran запись qildirib olayın az, turib turing. Кыл. Operatorlar keldimi? Bir minut. Ozona. Aka, qashqa бутылкага болбойт экен. Себеби экөөң тең кыргызсың. Спортивный ойнойбуз, родной. Жок экен. Во, ана. Болот. Болот. Э, Өткүрбек келе жатат, кошоюнбу? Э, вообще жакындатпалар, родной. Вообще жакындатпа. Наркы тарт наракка. Тарт наракка. Хорошо, хорошо. Автотрейд KG. Ассаламу алейкум, родной. Автотрейд укам. Темирбанктан М банк өтү го, родной. Бауыржан, Угутам, ака, угутам. Бауыржан, Угутам, угутам, угутам. Акбол ака, сизге дагы эскертүү, Бауыржан, сага дагы эскертүү. Энеден келип сөгүнгөн нарушение уже Мен сөккөн жок, оюндун шарты сөкпөйм. бузулган болот. Бул просто бул сөгүнгөн энеңден.